Hammaga xayrli kun aziz do'stlar. Xabaringiz bor, biz endilikda Pahlavon Mahmud kanalini o'z faoliyatini boshladi. Bu kanalimizda ko'pchilikda savollar tug'ilyapti. Bu kanalda asl mohiyati nimadir? Har bitta o'sha musofirchilikda yurgan do'stlarimiz uchun ajoyibdan ajoyib avtomobillarimizni qo'yib, ketma-ketiga o'sha yutuqlarni o'z egalarini, xonadonlariga olib borib topshirishdik. Xabarlarimiz bor, O'zbekistonning turli xil tumanlariga, turli xil viloyatlariga, ayniqsa Surxondaryo viloyatlariga mingdan ortiq avtomobillarni topshirib berganmiz. Endilikda esa o'zimiz o'z faoliyatimizni boshlagan holatda ajoyib tarzda o'sha Pahlavon Mahmud kanalida avtomobillarimizni qo'yishdi va o'sha musofirchilikda yurgan do'stlarimizni birma-bir avtomobilni qabul qilish maqsadida shu kanalimizni ochganmiz va kanalimiz davomida siz o'sha videolarni, yangiliklarni Telegram, YouTube hamda Instagramdan bemalol kuzatishlaringiz mumkin. O'z hissalarimizni qo'shgan holatda kanallarimizni kengroq tarqalishiga yordam berishlaringizni so'rab qolamiz. Hammaga birday omad tilaymiz. Salomat bo'linglar. Rahmat kattaga.